Assalomu alaykum ustalar, qandaysizlar, tuzumsizlar? Bizni O'shda mana qilib obyektlarimiz bor. Ish yo'qlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol baylanishga chiqaveringlar. Boshidagi nomerlar bizni nomerlar, do'stlar. Baylanishga chiqsanglar, объём ga, по полам ish qilaverasizlar, do'stlar. Boshida avans beriladi. O'rtasida bitta beriladi. Oxirida olib chiqib ketiladi. Qishin yozin ish to'xtamaydi. Bizga mana shu YouTube kanalimiz bor, YouTube kanalimizdan tushadi. Kanalimizga подписаться bo'lib, kommentariya bo'lib qo'ysanglar, постоянный ish bor. Oshna og'ayninglar, do'stlaringlar bo'lsa, bemalol mashina jo'natib qo'ysanglar bo'ladi. Boshidagi nomerlarga WhatsApp bor. WhatsAppga chiqsanglar, faqat WhatsAppdan baylanishga chiqinglar. Yozib qo'ysanglar, biz o'zimiz chiqamiz. Подписаться bo'lib qo'yinglar.